Hisob palatasining vakillari nima deydi? Assalomu alaykum, hurmatli takon, hurmatli, hurmatli deputatlar. O'tkir Jumanov, rais o'rinbosari. Demak, to'ppa-to'g'ri biz to'g'ri aytyapsiz, byudjet mablag'lari ajratilgan jamg'armalarni tekshiramiz, lekin topshiriq bo'ladigan bo'lsa, hammasini tekshirish haqimiz. Topshiriq bo'lsa, topshiriqni bizga kim tomonidan berishsin, siz juda ham yaxshi bilasiz. Yo, topshiriq qonun asosida bo'ladimi yo? Qonun asosida. Shuni aytingda, qonun asosida beriladigan topshiriqni bajaramiz deydi. Qonun asosida berilgan topshiriqni bajaramiz. Bajarmasdan nima bo'ladi? A sizlar hozir nodavlat nochor tashkilotlarining fondini, mana parlamentda huzurda fond bor. Nodavlat nochor tashkilotlari faoliyatini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi jamoat fondi bor. Bularni ham tekshirasizlarmi? Agar topshiriq bo'lsa, qaysi asosda tekshirasizlar? Topshiriqni to'xtang. Siz nimaga bu yerda 120 ta deputat tushunmaydi deyapsizmi? Alsharaka to'g'ri aytyapti. Sizlar nima jamoat fondini ham tekshirasizlarmi ertaga? To'xtang, topshiriqni bilib turman nima demoqchi bo'lganingizni. Qonun bo'yicha ayting, sizlarni man aytdim boshida, hisob palatasini vazifasi bitta. Davlat byudjetidan ajratilgan mablag'larni maqsadli foydalanish. Undan boshqa narsaga hech qanaqa buningizni qishqa haqingiz yo'q sizga. Fuqarolik jamiyati u o'zi tashkil qilishi mumkin, xususiy tashkil qilishi mumkin. Aslida biz topshiriqni bajaramiz. Bu qachongacha bu qonunni bilasizlarmi sizlar? A nima deganingiz bo'lsa, topshiriq beraman, topshiriq bajaraman. Ya? Siz qatta gapirayotganingizni biling o'rningizni. Bu qonunchilik palatasi deb qo'yibdi bu yerda. Siz to'g'risida qonunni ham mana shu taqa qabul qilganmiz.